biz ota bo'lamiz, bilasizlarmi? Mana Ibn Sino bobomiz. Lider bo'lganmi? Mas'uliyatni olib turib, kerak bo'lsa o'liklarni operatsiya qilib o'rganganmi? O'zida sinab olib ko'r. Marhamat, qaranglar. Realni lidermi? Javob berganmi? Xavf-xatar bo'lsa ham mana butun dunyoni o'zgartirdi shu inson. Haligacha shu insonni tabobatidan foydalanamiz. Qaranglar, o'sha inson aytib ketgan narsalar haligacha ishlatamiz. Kim ishlatmayotgan bo'lsa, hozir zarar ko'radi. Mana bitta oddiy misol. Juda ham bitta oddiy misol bor ana. O'sha Ibn Sino aytgan ekan. Ertalabki nonushtani o'zing qiling degan ekan. İkincisi, abeddagini do'sting bilan degan ekan. Uchinchisi, tushlikni düşman, düşmanga bir degan, ha? To'g'rimi? So, qo'l ko'taramiz uchun qiladiganlar. Qolganlar qilmaydi bu uchun. Ah. Ko'ryapsizlarmi? Bizda kechqurun ovqat qilamiz. O'zi real normal ovqatni kechqurun qilamiz. Osh kechqurun, qovurma kabob kechqurun, lag'mon kechqurun, o'tirishlar kechqurun. Ko'ryapsizlarmi mana? Aytib ketgan bir paytlar liderlar. Lekin qilmaymiz.